Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli baliqchibozlari, Chinoz baliqlarning ashaddiy qadrli aziz muxlislari. Bugun 2026-yil 13-yanvar haftaning seshanba kuni. Toshkent viloyati Chinoz tumani Chinoz baliq bozoriga keldik hurmatli obunachilar. Xudo xolasa baliqlar narxlariga qandarchamiz. Qiziqqanlar uchun, so'raganlar uchun, okalar mana qiziqqanlar uchun mana betonga 39 yo'li, mana betonga 39. Bu tomonga ketsangiz Toshkent shahariga ketiladi. Toshkent viloyati orqali bu tomonga qarab yurilsa, mana Ko'prikdan chiqib Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, bu yerda Qoraqalpoqgacha ketadi. Shu betonganing yonida joylashgan baliq bozorimiz ko'rinib turibdi mana. Baliq narxlarini real narxini tanishdan xudo xolasa aldamasdan, o'sha narx kun davomida bugungi sana bilan chiqadi xudo xolasa. Ketdik, birgalikda uzoqlash, layklarni bosib, obuna bo'ling. Biz chiqargan videolarni birinchidan qator ko'rishga muyassar bo'lsa boshladik. Hurmatli akalar, hurmatli obunachilar, baliq bozori boshlangan. Soat 2 dan oshdi, 2:30 bo'lyapti. Baliq bozori boshlangan. Baliq bozori avjida. Har kuni 2:00 dan boshlanadi, soat 6-7 gacha. Har kuni bo'ladi. Assalomu alaykum xonimlar, mana Talsolo baliqlari. Svejisi keldi mana, hurmatli obunachilar. Katta yo'mkislarda Talsolo asosan bu yerda. Bu yerda 1,5 kilo, 2 kiloli bor, Lagiz apa? 2 kiloli ham bor, 1,5 kilo. Yo'q, bu 1 tepa, 8-9 8-9 dan 1 tepa, 1-2 gacha, 1-3 gacha. Narxlar chiqdimi? Qanchadan? 19 ming 1 tepa, 8-9 17 ming 19 minggacha razmeriga qarab, sekin-sekin o'rtalagiga qarab mana. Sveji keltirgan tirik baliqlar. Xudo xolasa. Savdolarni bersang, charchamanglar. Opani o'zi mana el xizmatida 24 soat. Charchamanglar. 1 kilo 300 burga 400 grammli Talsoloblar 20 mingmi? Agar kattaroq partiya olaman deganlarga 19 to'g'rimi? Mana sazan balig'imiz necha kilo? 6-7 grammli. Qancha? 25 ming so'm. Bu Angrendan ham kelishgan. Tirik svejisi tamiyam cho'tki. Gap bo'lishi Yegan odam maza qiladi. Demak 600-700 grammli sazan baliqlari bor. Charchamanglar, sog' bo'ling, savdolarni. Assalomu alaykum. Sazan balig'i tirik sveji bugun keltirilgan. Bakalar qimlab turibdi mana. Necha kilolik bular? 1 dan 2 kilogacha. 1 kilodan boshlab 2 kilogacha sazan balig'i. Qayerdaki? Gulistonlik. Guliston yog'li yoqsiz. Yog'i bor 10%. Yog'i bor 10% deyapti, lekin maza qilib yegan baliq. Tami cho'tki deng. Narx-navosi 35 ming. 35 ming xayri bormi? Ko'proq olganga, mana hammasini birdan olganga qancha qilib berasiz? 33 ming. 33 dan. Kami bor-da, demak 35 xudo xolasa. Bu ham sizlardanmi? Ha? Okalar, Talsolo bor aka bular. Talsolo baliqlari, yiriklari. Bular 4-5 mi aka? Qancha kilosi? 40 ming 35 ming beramiz. 40 ming 35 ming qilib berasiz, to'g'rimi? Gap bor. Ko'proq olganga yana shu joyi bor. Aka charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersak, kuninglar xayrli bo'lsin. Baliq bozor kirib keldik. Baliq bozor boshlangan mana. Avjida. Xudo xolasa, qiziqqanlar uchun kelaversa yoppasiga. Assalomu alaykum xonimlar. Talsolo balig'i 1 kilolik aka bular? 1 kilolik sveji keltirilgan. 900 gram 1 gram atrofida. Bugungi narxlar qancha bo'lyapti aka? Narxlari 17 ming so'm. Malades. Aka mana narxlari ko'proq olganga, yana ob'yom olganga kelishish o'yladi. Ko'proq olganga. Okalar xayri ham bor ekan. 17 dan pasti ham bo'ladi. Qiziqqanlar uchun Talsolo baliq yeman akalarimiz Chinoz baliq kelaversa birinchi qo'la aka bet. Birinchi akalarimiz o'zi mana o'tirishibdi. Dehqonchilik charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni yo'q. Opani o'zi chetalar. Malades, charchamang. Kelib uchasanglar chiroyli qilib berishadi narxlarni, xudo xolasa. Sog' bo'ling, savdoyingiz bersa kuningiz xayrli bo'lsin. Qanday bo'ldi kecha? Assalomu alaykum, Shuhrat aka, yaxshimisiz? Xonadonlar tinch aka. Chinoz baliq bozoriga kelsanglar, Shuhrat aka uchasanglar, baliq akamizda har doim chempionlar bo'ladi balig'ini, mana. Sazan balig'i Daryoniki, Kaspiy dengizidan, to'g'ri birinchisi. Bular necha kilo Shuhrat aka? 55 ming qilib beramiz. Kilosi 55 ming, 3-4 kilolik. Ha, Xudo xolasa birinchi qo'l. Bundan tashqari sudak ular bor. 5-6 kilolik sudaklarimiz narx-navosi 70 ming. 70 ming so'mdan maza qilib yegan baliqlar. Bundan tashqari Talsolobning yiriklari bor mana. 50 mingdan. 50 ming kilosi 6-7 kilolik. Mana bu sudaklar kichkinasi. Maydasi. Maydasi 55 ming. Okalar o'z puli o'ziga qarab narxi cho'tki qilib berishadi xudo xolasa. Sudak olganga sudak, Talsolobga Talsolob, yirik sudaklarimiz. Bundan tashqari sazan. Bir ramoy Rossiyadan keltirilgan. Akamiz o'zlari mana do'konlari aniq.
Shuhrat aka ismlari kelaverasizlar. Shuhrat aka charchamang, sog' bo'ling, savdolarni bersa aka kuninglar xayrli bo'lsin. Charchamang aka. Assalomu alaykum aziz boydiki. Ko'sti baliq olaman degan. Necha kilo aka bular? 1 kilodan 1 kilodan 500 grammgacha. 1,5 kilogacha? 500. 500 ha. 500 grammdan 1 kiloga qarab, ha? Narxlar qanaqa bo'lyapti? Bular 5000, 8000 kilo. Kilosi 8000. 8000 so'm. Молодец, rekord bo'ldi-ku buni. Tasolot. Tavsiq. Marteba Bir tepa 18. 18000. Okalar bir tepasi 18000 dan juda katta partiya. Hovuzlari ham bor, hovuzlarni ajratib bo'ladi. Kelar, to'g'rimi? Sazan bormi, sazan? Endi keladi, xudo xolasa. Bo'ldi. Savdolarni bersin. Kelima kirganinglarda aziz boydiki bu yoq, to'g'rimi? Charchamang aka, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bu yerda Mohina bilan do'konlarga kelib, baliq do'konlariga bolalar baliq ajratadi, hali ajramabdi, opa. Sazan balig'i bor, tasolot balig'i bor. Mana yiriklar. Qancha? Tasirruflar 2,5 2,5 tepa qayeri baliqlar, opajon bu. Begovatdan olib kelingan. O'zlari borib Ne'mat otadan olib kelingan, to'g'rimi? Sveji. O'zlari keladi. Mana qimirlab turibdi hammasi. Nabozovat xudo xolasa. Sazanlarimiz yog'li yoqsiz. Yoqsiz. Yegan odam og'zi eriydi. Alirakova yegan eng qimmat. Aliroka eng qimmat yemda boqilgan Aliroka yemini yegan baliqlar. Sazanlar qancha narxi? Tasavvur narxi qancha? Sazan 2 kiloliklari 55 ming. 55 ming. Aha. Kelishim. Kami bor. Ob'yom olganga chiroyli qilib berishadi. Bundan ham atrof. Tasavvur bilanchi? Tasirruf 2,5 tepa 32 ming dedi. 32 mingdan xayri bor. Chiroyli kelsa joylar. Hurmatli obunachilar, baliq yemadiganlar to'g'ri Mog'ribga kelib uchrashaverasizlar. Xohlagan razmga chiroyli qilib berishadi. Har doim baliq bo'ladi. Charchamang, sog' bo'ling, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling opa. Assalomu alaykum. Kimda Afrikalarga qidirgan bo'lsa, uzoq qidirgan odamlarga qiynalmaslik uchun baliq bozori Qoq markazida Davlatboymi? Davlatboyi Afrikaga. Bu yerda ikki xil surati bor. Yirigi bor, maydasi. Yirigi bu tomonda, maydasi bu tomonda. Okay. Demak, xudo xolasa sog'lom, tani joni sog', sveji baliqlar kelgan. Qimirlab turibdi, o'ynab turibdi mana akalar. Okay, yirigi qancha, maydasi qancha? 17 mingga 18 ming. Maydasi bu maydasi necha kilolik oka? 1dan 2 gacha. 1dan 2 gacha 17 ming. 2dan 3,5 gacha. 3,5 gacha 18 ming. Ko'proq ob'yom olganga, kattaroq partiya olganga kami bor. Sal keyingi joylari bor. Kelasizlar, uchrashasizlar, Davlatboyga. Dastlabki bor. Dastlabki respublika bo'ylab qilib berishadi. Respublika bo'ylab pul ishtirini sanaydi. Plastikka puchsa xohlasa jo'natib yuborsa pulini, yechiklar bari. Charchamanglar, sog' bo'ylar, savdolarni bersin. Faqat so'mda lekin dollar mo'llar kerak emas. Davlat so'mida. Malades, charchamanglar. Assalomu alaykum. Bu opamiz har doim bir necha yildan beri mana shu to'shqa o'zlaridagi faqat sazan balig'i bilan tasoli va ilon balig'i ham bor ekan bugun. Sazanlarni qancha bo'lyapti mana bu yirik tarafi? 50 yoqsizi 55 ming so'm, to'g'rimi? Sveji bugun keltirilgan. Bunisi o'rtasi. Necha kilolik bular? 1 kilo 300, 1 kilo 200 atrofida 46 ming so'mdan. Maydasi mana maydalar. Bular 8-9 mi? Demak 36 ming so'm. Yoqsiz varianti. Yog'i yo'q baliqlar. Mana bu ilon balig'i qanaqa bo'lyapti? Bular necha kilolik? 8-9 dan boshlab 1,5 kilogacha kilosi narxi 40 mingdan kami bor. Hammasi bir joyga olganga, ko'proq olganga xayri bor. To'g'ri, chiroyli kelsa joy. Bu yirik ilon balig'i qanaqa bo'lyapti? Ko'raylik. Mana bu yerda yirik ilon baliqlar bor ana. Mana. Qiziqqanlar uchun bular 55 ming kilosi. Bular necha kilolik? 1,5 dan boshlab 3 kilo. Bo'ldi. Ilon balig'i yemadiganlar havaskorlar kelaverasizlar. Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Hurmatli obunachilar, bu yoqda ham Afrika laqalarining yiriklari bor ekan. Necha kilo ekan bu Afrika laqalari? 3 kilodan 6 kilogacha. 3 kilodan Afrika laqasi 6 kilogacha eng shirin baliq mana shu bo'ladi. Odamlar deydi buni chiroyli qovursa, chiroyli qarasa maza qiladi. To'g'rimi aka? Aka, narxlari qanaqa bo'lyapti bularning? Bular 22 ming. 22 ming kilosi xayri bor, kami bor. Ko'proq ob'yom olgan, kattaroq partiya olganga sal silagan joylari bor. Bundan tashqari buloq o'tamiz. Bular sredniy variant. 3 kilogacha. 2 kilodan 3 kilogacha narxi navosi 20 ming so'm. 20 ming so'm aka. 20 mingdan xudo buni kami bor. Bundan tashqari mayda darak o'tdik. Bular 1 kilo 1 kilodan 2 kilogacha. kilogacha, Bularni 17 ming so'm beradi. 17 mingdan xudo xohlasa qilib berishadi.
xohlagancha qilib bir tonna 500 kgmi 100 kg farqi yo'q. Kelsanglar, bu yerda asosiy kim o'tiradi? Dilmurod aka. Dilmurod aka o'tiradi. Onalar ham ko'rinadi. Xudo xolasa, kelib bu uchasanglar Afrika laqasini svej variant olib bersa, to'g'rimi do'stim? Charchamanglar, sog' bo'linglar. Har kuni bo'ladi. Har kuni soat 2 dan 6 gacha bo'ladimi? Bo'ladi. Charchamanglar, sog' bo'linglar. 7 gacha savdo bo'ladi. Assalomu alaykum, hormaylar. Sazan balig'i bor, karp va sazanlar bor. To'g'rimi? Sazan. Zirklar, ana bor, katta anaqalik. Bular necha kilo, aka? Bular 2 kilo, o'sha 2 kilodan oshiq o'shadi. Yog'li, yog'siz. Ular ham 10% yog'i bor. 10% yog'i bor. Narxlar qanaqa bo'lyapti, aka? Narxlar 45 ming. 45 ming kami bor. Ham beramiz. Demak, 45 ming so'rashyapti. Xudo xolasa kesgan joylari bor. Sveji bugun kelmay, qarang, napas olyapti hammasi. Sakrayapti hammasi. Ey gap yo'q. Baqat aka, emas aka? To'g'ralada ham bor. Yeganlar odam maza qilaman. Undan tashqari to'g'ralay solib qo'yishga mana. Mana ko'ring. Demak, suvga solib qo'yishga sabab sveji turadi, to'g'rimi aka? Mana napas oldi. Bular ham narxi shunaqa 45 ming. 45 ming rasm. Bular ham 2 kilo. Farqi aralash. Akalarimiz to'g'ralay solib qo'yishga mana qator qilib, ketma-ketlikda 3 tadan 4 tadan qilib sveji turibdi, tirik. Xohlovchilarga tozalab berish imkoni ham bor bu yerda. Ha, bor. Demak, kelasizlar, savdo qilasizlar, pulni kelasizlar, tozalab, Kelishtirib bera olamiz. Bo'lsa xalqqa bo'lsinmi? Bo'lsa, ana shu xalq maza qilsin degan joy mana shu bo'ladi, aka. O'tib beramiz. Pensioner onaxonlarga ham o'tib beraveramiz. Akamiz o'zlari. Kelishtirib beraveramiz onaxon. Malades. Kelishtirib beraman sizga. Oling, tanlamaganlar. Charchamanglarga sog' bo'linglar, savdolarni bersin. Assalomu alaykum, hormaylar. Sazan baliqlari keldi. 2 xil baliq bor ekan bu yerda, aka. Bular oxirobda qizil ekan. Ha. Bular qayerlik baliq? Daryoni Arnasoy olib kelingan, to'g'ri? Daryoni baliqlari olib kelgan mana. Chinoz baliq bozorida Daryoni olib kelingan. Necha kilo? 4 kilo to'g'risimi? 4 kilo, 3,5 Kimtasiga qo'l olsa bo'ladimi? Jem ochib qo'ying, ha. Kilosi qanchalik bo'ldi aka bular? Kela mana ko'rsa baliqni. 40 ming. Va jonivorni qarang. 140 ming kilosi bugungi narxlar. 140 mingmi? Kami bormi? Masalan, qilib beramiz. 130 chiqib berasiz. Tirik, sveji. Bu akalardan olsanglar, Daryon baliq deyapti, xudo xolasa 100 ga. Bu ham shundanmi? Mana, xudo xolasa tozalab berish imkoni ham bormi? Demak, olgan odamga tozalab berish kelishsa, tozalab berish imkoni ham qilib berishadi. Daryon baliq qidirgan ko'klarni bo'lsa, Chinoz baliq bo'lsa, kirish qismida ismingiz kim? Yaxshi. Bahrom akadan kelib o'shasanglar, har doim bo'ladi Daryon baliq. Ko'p odam so'raydi, qiziqqanlar bor aka. Daryon baliq so'raganlarga. To'g'rimi aka? Charchamay, sog' bo'ling, savdoingiz bersin, kuninglar xayr bo'lsin. Katta parda keldi mana. Sazan baliqlari keldi. Sen so'rdim, sen. Bular 6-7 mi? Aralash. Hali ajratilmagan. Mana kelyapti, xudo xolasa. Narx chiqmadimi? Yo'q. So'q olib keldi. Orqada turadi.